Xo'sh, o'rtoqlar, mana bu shtraf bo'yicha gapiraylik. Bu $5000 shtraf. Bermasangiz agar har yili ko'payishi kerak. Bu odamga hozir ko'paygan, $130 qilganmi? Bir yil ichida bermagani uchun. Lekini borda, bu narsani kimga berish kerak? Bu narsani u 25-yil iyuldan keyin, qonunlar chiqqandan keyin shtraf qilamiz. Shundan keyin qo'lga tushgan bo'lsangiz, borderda birinchi marta kirayotganda shularga berish kerak aslida. Lekin bular nima qilyapti? Ice checkingga chaqiryapti. Ice checkingga chaqirgandan keyin sizga eski border qog'ozingizni yangilayapti-yu. Ushlagan payti, kelgan yilingiz hammasi eski, lekin bergan kuni yangi. Shuni asosida o'yin qilib, mana san nelegallik kirgan, 5000 berasan deb protsenti bilan qo'ygan. Xo'sh, sizda ham agar shunaqa bo'lsa agar, buni jim o'tirish kerak emas. Chunki siz agar 25-yil iyuldan oldin kelgan bo'lsangiz, sizga bunaqa berish kerak emas o'zi. To'g'rimi? Bu keyin chiqdi bu narsalar. Shuning uchun qoidasi ham bor. Qanaqa buni apellyatsiyaga berish kerak, kimga berish kerak, nima yozish kerak. Shuning uchun bu narsani prosta e'tiborsiz qo'ymanglar. Va bular shundan boshlaydi. Buni beradi, siz hech nima qilmaysiz. Keyin u collectionga ketadi, kredit istoriyaga ketadi, keyin balkim kichkina sudchilarga beradi. Hech qilib nomingizni bilan yomonlaydi, ha? Kreditda bo'ladimi yoki bironta sudda bo'ladimi, kichkina pul bermadi. Shu bilan delo ochiladimi yangi? Ha, bu qonunni nima qilmay ekan, pul bermay ekan degan. Shuni o'zi bilan keyin boshpanangizni yopadi, boshqa narsalarni bermaydi, shu bahona bo'ladi. Shuning uchun bu narsani prosta qo'yish kerak emas. Bu narsani oxirigacha yetkazib, nimaga deb bular bilan so'roq qilish kerak. Instruksiyasi bor. Kimga yozish kerak, nima yozish kerak. Endi advokatingiz bo'lsa, advokatingizga ko'rsating. Advokatlar yaxshiroq biladi. Shuning uchun bu narsani prosta qo'ymanglar. Bu oson narsa, to'g'rilab bo'ladigan narsa bo'lishi kerak, lekin odam bilish kerak nima qilishini. Shu. Xo'sh, mana bularga men xat yozdim bugun. Hamma isbot dalillarni kirgizibdi. Masalan, bu qonun 1 yil oldin chiqqan, iyulda. Bu odamlar masalan bundan ancha oldin kelgan. Endi xatning maqsadi shunaqa. Shuning uchun mana shu hozir pul ber deyapsizlar, shuni to'xtatinglar. Hech qanaqa chora ko'rmanglar. Agar chora ko'radigan bo'lsalaring, bular qarzdor bo'lsa, isbot dalillarni keltiringlar. Qani nimaga asoslanib sizlar masalan bunaqa deyapsizlar-da? Nimaga pul beryapsizlar? Masalan, agar $100 ni gapirsak, 589 ni $100 ni unga aniq aytganda, kim avval kelgan bo'lsa, avvalgi yillarni ham berish kerak, lekin bitta qilib berish kerak degan. Bunda bunaqa narsa yo'q. Avval kelgan bo'lsa, har yili uchun berasan degan gap yo'q. Lekin bularga mana bunaqa yozmasangiz, so'ramasangiz, bular sizni qarzdor qilib qo'yadi. Hozir javobini ham qo'yaman. Menga javob berganim. Xo'sh, qaranglar, mana buni javobini nima degan bular? O'zi yozgan odam ham menimcha bir qo'rqib yozgan, ofitsial yozmagan. Qancha qo'rqmaganini vahima qilyapman. Shu maqsad nima deb yozgan? Bo'ldi degan, sizni nimangizni oldik, shu norozichilik xatingizni oldik, ko'rib chiqamiz. Keyin sizga javob beramiz. Qani dalshi shu sizni yozgan bizga talabingiz yoki savolingizda jon bormi yo'qmi, haqiqatan pul berishingiz kerakmi, pul berish kerak emasmi, buni o'rganib chiqamiz, sizga aytamiz degan. Lekin ungacha sizga nisbatan hech qanaqa chora ko'rmaymiz. Mana bu eng muhimi. Hech qanaqa chora ko'rmaymiz. Pulingiz mana bu shtraf pauzada turadi degan. Pauza turadi, to biz o'rganib chiqib, buni sizga javobini aytmaguncha degan. Mana shu. Bizga mana shu kerak. 2 + 2 = 4. Easy fix.